faqatgina telefoningiz orqali pul ishlashingiz mumkin. Bitta rasm 199 dollardan sotilar ekan. Siz esa sotilgan rasmlarning 50% ni olasiz. Assalomu alaykum. Oldingi videolarni davom sifatida yana bir yo'nalish bo'yicha pul topish yo'lini ko'rsatmoqchiman. Ya'ni bilamizki, har bir soha vakili agar o'z kasbining ustasi bo'lsa, u onlayn tarzida ham yoki an'anaviy biznes ko'rinishda ham o'zi istagan holatdagi pul ishlab topa oladi. Shunaqangi kasblardan biri bu fotograflik. Ya'ni rasmga tushirib, o'zi tushirgan rasmlar orqali ko'proq foyda ko'rish. Misol uchun ko'pchilik menga savol bilan murojaat qilishadi, ya'ni ko'pchilik yoshlar telefon orqali pul ishlash mumkinmi degan. Bu aynan o'sha telefon orqali pul ishlashni istovchi yoshlar uchun mo'ljallangan deb o'ylayman. Sababi agar sizda yuqori sifatli rasmga tushira olish imkoniyatiga ega bo'lgan mobil telefoni bo'lsa yoki o'zingizda rasmni chiroyli ko'rinishda tushira olish qobiliyati bo'lsa, siz istagancha turli ko'rinishdagi, turli ma'nolar kasb etadigan rasmlarni telefoningiz orqali olib, uni juda katta pullarga sotishingiz mumkin. Misol uchun ushbu IM degan sayt orqali sotilayotgan rasmlar 199 dollar, ya'ni 200 dollar atrofida sotiladi. Siz esa sotilgan rasmlarning 50% ni olasiz. Tasavvur qiling, 100 ta rasm sotsangiz, hisoblab ko'rishingiz mumkin. Ya'ni bu qanday ishlaydi? Bunaqangi saytlar bor, birinchisida, ya'ni dunyo bo'ylab kompaniyalar xuddi shunaqangi saytlar orqali sotilayotgan rasmlarni sotib olishib, o'zlarining veb-sayti orqali joylashadi. Yoki sotib olingan rasmlar ularning huquqiy mulki hisoblanadi va ular bemalol Instagram yoki boshqa reklama maqsadlarida foydalanishi mumkin. Shuning uchun IM degan ushbu portal bu juda mashhur portal hisoblanadi. Ya'ni e'tibor bergan bo'lsangiz, bu yerda turli 150 davlatdan 25 milliondan ortiq fotograflar, ya'ni havaskor rassomlar yoki professional rassomlar o'z rasmlarini 100 milliondan ortiq rasmlarini qo'yishib, ushbu portal orqali sotishadi. IM saytining muhim, ya'ni o'ziga xos jihati, bu saytda qo'yilayotgan rasmlar sotilish jihatidan tezroq sotiladi, chunki bu boshqa juda ko'plab rasm sotish bilan shug'ullanuvchi kompaniyalar bilan hamkorlik qiladi. Bu yerda yaxshi deb topilgan rasmlar o'sha saytlarda ham joylashtiriladi. Keyingi muhim tomoni, qo'yilayotgan rasmlarni copyright free, haqiqatda u biror kishining intellektual mulki emasligini tekshirib ko'radi. Rasmga olingan, ya'ni internetdan biror bir rasm topib, uni ushbu sayt orqali sota olmaysiz. Agar siz ushbu biznes bilan shug'ullanmoqchi bo'lsangiz, albatta rasmlarni o'zingiz telefoningizga olishingiz kerak va keyin bu yerda sotishingiz mumkin bo'ladi. Rasm turlari ko'p, har xil ko'rinishdagi rasmlar bo'lishi mumkin, lekin qaysidir ma'noda ko'p joyda ishlatish mumkin bo'lgan rasmlar qo'yishga harakat qiling. Misol uchun mahsulotni reklama qilgan rasmlar yoki brand, biror bir brandni shakllantirish uchun kerak bo'ladigan rasmlar yoki portret. Mana bunaqa ko'rinishdagi rasmlar turli bir ma'no beradi va ko'p joyda ishlatish mumkin. Yoki sayohat ma'nosidagi rasmlar bo'lishi mumkin. Bundan tashqari onlayn magazin, biznes, hayot rasmlar va har xil ko'rinishdagi turli ma'no beruvchi rasmlarni siz bu yerga kirsangiz, ko'proq foyda ko'rishingiz mumkin. Kompaniyalar nomlari rasmlar keltirilgan. Endi siz o'ylashingiz mumkin, misol uchun bu yerda rasmni keltirgan ko'pchilik model, sizlar unaqa chiroyli modellarni topa olmaymiz yoki rasmni chiroyli. Unaqa emas. Siz mutlaqo unaqa o'ylamasligingiz kerak. O'zimizning samimiy chehraga ega bo'lgan Osiyo xalqlarini portret rasmlarini chiqarish ham dunyo aholisini, dunyo xaridorlarini e'tiborini tortadi. Agar e'tibor berilgan bo'lsangiz, ko'pchilik veb-saytlarda qora tanli bolalar, ayollar va qora tanli aholining rasmlari ham keng tarqalgan. Sababi ular bir o'ziga xos insonda bir hissiy tuyg'ularni jo'sh urishida yordam beradi. Shu sababdan o'ylaymanki, O'zbekistonda ham juda katta imkoniyat bor aynan rassomchilik bilan shug'ullanishda, chunki aholimiz, qishloq hayoti, shahar hayoti, asosan qishloq hayotidagi turli jabhalarni rasmga tushirish ko'proq foyda keltiradi deb o'ylayman. Endi keling, mana bu yerda ba'zi qo'shimcha savollarga javob olishimiz mumkin. Frequently asked questions yoki fast asked questions deyishimiz mumkin. Keling, mana bu getting started, qanday boshlash orqali kirib ko'raylik, bu yerda savollarni ko'ramiz. Bu yerda siz o'zingizni qiziqtirgan barcha savollarni topa olasiz. Misol uchun aytayapti: What is the difference between a printed publication and printed advertisement? Bularni ko'rishingiz mumkin. To get started, qanday boshlash mumkin? Boshlash uchun you have uploaded your first photo. Birinchi siz o'zingizni birinchi rasmingizni yukladingiz. Undan keyin esa
uni tekshirish jarayoni ketadi. Ya'ni siz rasmingizni yuklashingiz bilan birdaniga uni bozorga chiqarib yuborisha olmaydi. Sababi rasm bo'yicha qo'yilgan talablar to'g'ri bajarilganlik, rasm sifati bozorga chiqarishga to'g'ri keladimi yoki rasm biror joydan o'g'irlanmaganmi? Shu kabi tekshiruvlardan o'tadi. Bu uchun esa bir hafta, balki undan ham biroz vaqt, ko'proq vaqt ketadi. Barcha tekshiruvlardan o'tganidan keyin esa rasm qo'yiladi. Keyin rasmlarning ba'zilari partner collection deyiladi, ya'ni boshqa hamkor kompaniyalar tomonidan ham terib olinadi. Misol uchun Getty Images kompaniyasi tomonidan yoki boshqa shunaqangi kompaniyalar tomonidan terib olinib, u yerda ham sotilishi mumkin. Sotilishi, ya'ni sizga aniq vaqt aytilmaydi, qo'yilgan rasmingiz qachon sotilishi to'g'risida. Qo'yilganidan keyin biror bir xaridorga ma'qul kelib, u sotilsa, pochtangizga xabar keladi. Sotilganidan keyin pulingizni chiqarib olishingiz. Maqsad sotilganidan keyin siz o'z PayPal accountingizni o'zingizning profilingizga bog'laysiz. Profilingizga bog'laganingizdan keyin taxminan bir hafta, ya'ni 7 biznes kuni ichida sizga to'lovlar amalga oshirib beriladi. Qachon men sotilganidan keyin pulimni olishim mumkin? Sizning rasmingiz sotilganidan keyin sizning pochtangizga xabarnoma boradi. Ya'ni sizning rasmingiz sotildi, $500, $600 qanchadir siz pul ishlab topdingiz. O'sha sotilgan pulni sizning faqatgina PayPal accounting, ya'ni PayPal profilingizga yuboriladi. Agar sizda PayPal profil bo'lmasa, boshqacha pulni olish imkoniyati yo'q, sababi IM kompaniyasi faqatgina PayPal bilan hamkorlik qiladi. Uni biror bir do'stingizning PayPal profiliga bog'lab qo'yishingiz mumkin yoki o'zingiz PayPal profil ochib, o'shanga to'g'ri-to'g'ri bog'lashingiz mumkin. PayPaldan pul yechib olish esa keyingi masala bo'ladi. Ushbu profilda earnings degan qismida siz pulni to'lashni talab qilib savol yuborasiz. U tomonlar unchalik muammo bo'lmaydi. Xudo xohlasa, siz eng muhimi sifatli rasmlarni olib, uni asosiysi sotishga fokusingizni qaratishingiz kerak bo'ladi. Va bu yerda barcha savollarga javoblarni keltirishgan, mahsulot sotilganidan keyin daromadning 50%ini olamanmi degan savol. Keling ko'ramiz. Ha deb javob berishyapti. Ya'ni ushbu kompaniya, IM kompaniyasi o'zining fotograflari bilan daromadni teng bo'lishadi. Mahsulot qanchaga sotilsa, o'shaning 50%ini siz olasiz. Endi juda qiziq savol tug'iladi. IM dagi mahsulotlar necha puldan sotiladi? Ya'ni rasmlar necha puldan sotish mumkin? Birortasi. Keling, ularni ko'rib chiqamiz. Qani rasmlar necha puldan sotuvga chiqarilgan? Ko'raylik. Sanoatni ko'raylik. Mana turli ko'rinishdagi rasmlar. Misol uchun ushbu ko'rinishdagi rasmlar bizlarda ham uchraydi. Har xil tog'larda tushirilgan rasm, ya'ni shunaqa ko'rinish bo'ladi. Mana bitta rasm $199 sotilar ekan, ya'ni $200. Demak, siz mahsulot rasm qo'yib uni sotmoqchi bo'lsangiz, mana shunaqangi ko'rinishdagi rasmlarni olish unchalik qiyin emas. Uni sotmoqchi bo'lsangiz, agar sotilganida sizga $50 pul kelib tushadi. Endi tasavvur qiling, 1000ta, 2000ta, 100000ta rasm qo'ysangiz, albatta oylik daromadga erishishingiz mumkin. Bunaqangi rasm olish menimcha unchalik qiyin emas va uni mana bunaqa ko'rinishdagi zavodlar bizda ham bor. Xuddi shunaqa ko'rinishdagi rasmlar olsangiz, bu qaysidir ma'noda qayerdadir ishlatilishi mumkin. Mana ko'rishingiz mumkin. Rasmda aynan ma'lum bir ma'no qidirib topish shart emas. Siz o'zingizga turli qiziq ko'ringan shakllarni rasmga olib, uni joylashishingiz mumkin. Sababi u qaysidir veb-saytda yoki qaysidir bir kompaniyaning profilida biror bir ma'noni ifodalash uchun kerak bo'lib qolishi mumkin. Bu endi sanoat to'g'risida edi. Keling, boshqacha ko'rinishdagi rasmlarni ko'ramiz. Tabiatni ko'raylik. Tabiat qanaqa bo'ladi? G'alla ko'rinishi mumkin, tog', turli tabiatdagi rasmlarni ham bu yerda $200 atrofida sotish mumkin. Endi savol tug'iladi. Haqiqatda shunaqa rasmlarni sotib olish mumkinmi? Internetda bunaqa rasmlar bepul qilib yotibdi-ku degan turli savollar berishadi. Bu mantiqan o'ylash unchalik qiyin emas. Agar ushbu veb-sayt orqali shunaqangi rasmlar, turli rasmlar sotilmagan bo'lganida edi, bunaqa katta kompaniya hozirgi kungacha holat yuritib kelmagan bo'lar edi. O'zbekistonda aynan bizda unchalik hali onlayn savdo, onlayn biznes rivojlanmaganligi sababli va intellektual mulkka unchalik katta e'tibor berilmasligi sababli bizlar hamisha bepul variantini qidiramiz internetda biror bir mahsulot. Lekin chet elda allaqachon barcha narsa onlayn savdo orqali sotiladi. Katta kompaniyalar xuddi shunaqangi rasmlar, ya'ni veb-saytda yoki boshqa narsalar, boshqa profillari uchun rasm qo'yish uchun alohida pul ajratishadi va o'zlariga ma'qul bo'lgan rasmlarni tanlab qo'yishadi. Mana bu ko'rinishi aynan O'zbekistonni eslatar ekan.
Mana agar siz rasm sotmoqchi bo'lsangiz, turli o'zimizdagi o'ziga xos Samarqand, Buxoro kabi ziyoratgoh joylarni ham rasmga olib, ushbu sayt orqali sotishingiz mumkin. Keyingi aytmoqchi bo'lgan saytimiz sizlarga fob.com sayti hisoblanadi. Ushbu sayt orqali ham siz telefoningizdan bemalol Android yoki iOS ko'rinishidagi telefonlar bo'lishi kerak. Ushbu telefoningizdan rasmga tushirib, uni fob ilovasi orqali sotishingiz mumkin. Ushbu ilova faqatgina telefon orqali ishlaydi, ya'ni telefon orqali rasmga tushirish uchun telefoningizda yuqori rezolyutsiya deydi, yuqori sifatli bo'lgan rasmni tushira oladigan mobil telefonga ega bo'lishingiz kerak. Tushirayotgan har bir rasmingiz bozorda sotila olishi uchun yuqori sifatga ega bo'lishi shart. Siz yurgan joyingizda sayohat qilasizmi yoki biror bir joyga aylanishga borasizmi, har qanday o'zingiz uchun qiziq tuyulgan rasmga olib, ushbu veb-sayt orqali sotishingiz mumkin. Buning uchun avvalambor siz telefoningizdan Apple telefoni bo'ladigan bo'lsa, Apple Store'dan Fob ilovasini topasiz va uni telefoningizga yuklab olasiz. Agar Android telefon ishlatadigan bo'lsangiz, uni Google Play Store deydi, ya'ni Google magazinidan ilovalarni topib, o'zingizga yuklab olasiz va tushirgan rasmingizni bu yerga yuklab yuborasiz. Fobda ham mana ko'rishingiz mumkin, har bir sotilgan rasm 50% dan taqsimlanadi. Ya'ni agar sizni rasmingizni Fob kompaniyasi sotsa, 50% daromad sizniki, 50% daromad Fob saytiniki hisoblanadi. Keling, bu yerdagi oddiy rasmlarning narxi necha pul turishini ko'ramiz. Mana bu yerda demak, turli ko'rinishdagi rasmlar bor va rasmlar turli xil narxlarda keltirilgan. Misol uchun, bu rasm 10 dollar atrofida ekan. Lekin bu katta imkoniyat, sababi rasm qanchalik arzon bo'lsa, sotilishi ham shunchalik tez bo'ladi. Shuning uchun bu saytda ham imkoniyat ancha ko'proq. Asosan rasmlar bu yerda 10 dollardan sotilyapti. Va o'zingizga ma'qul kelgan turli ko'rinishdagi rasmlarni rasmxona bu yerda sotishingiz mumkin. Va uchinchi sizga aytmoqchi bo'lgan saytlarimizdan biri bu Snapwire sayti hisoblanadi. Bu sayt orqali ham tushirgan rasmlaringizni sotishingiz mumkin. Ya'ni uchta kompaniya ham asosiy maqsadi rasm sotishga qaratilgan. Insonlarda kreativlik turlicha. Turli holatlarda turli ko'rinishdagi qiziqarli rasmlarni olish mumkin bo'ladi. Rasmingiz qanchalik qiziqarli va insonlarni jalb qiladigan bo'lsa, siz u rasmni yaxshiroq va tezroq sota olishingiz mumkin. Eng qizig'i, har bir uchta saytda ham siz faqatgina telefoningiz orqali pul ishlashingiz mumkin. Sizdan talab qilinadigani faqatgina bitta sifatli telefon va turli joyda rasmga tushirib, ularni internet orqali sotishingiz mumkin. Bugungi sizlarga aytmoqchi bo'lgan videolarimiz aynan telefon orqali pul ishlash va rasmga tushirib pul ishlash haqida edi. Keyingi videolarda yanada qiziqarliroq pul ishlash yo'llari haqida suhbatlashamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling, obuna bo'lishni unutmang. Xayr, sog' bo'ling.